Bular bir o'yinda 9 ta gol urgan yagona futbolchilar. Agar bir o'yinda 2 ta gol ursangiz, bu dubl hisoblanadi. Agar 3 ta gol ursangiz, bu het-trik va buni kam futbolchilar qila olgan. Agar bir o'yinda 4 ta gol ursangiz, bu poker. Bu hammasi emas. Agar 6 ta gol ursangiz, bu geksatrik. Agar 9 ta gol ursangiz, bu nonatrik. Tarixda faqat 2 nafar futbolchi shu ajoyib rekordga erishgan. 2019-yilda Norvegiya yoshlar terma jamoasi jahon chempionatida Gondurasni 12-0 hisobida mag'lub etgan. O'sha o'yinda hali noma'lum bo'lgan Erling Holand 9 ta gol urgan edi. Shu g'alabaga qaramay, jurnalistlar uni yuqori darajadagi futbolchi sifatida tan olmadi. Chunki ular Gonduras o'yinining past darajasi haqida ko'proq gapirishdi. Albatta, u keyinchalik yana 9 ta gol urmagan, lekin Premyer Ligada qayd etgan het-trik va pokerlari ham yomon emas. Siz bilasizmi, ikkinchi futbolchi kim bo'lganini, ya'ni bir o'yinda 9 ta gol urgan? Izohda o'z javobingizni yozing.